Yaxshimisan? Yaxshi. Sog'inma, deymi? Sog'indim. Bilasizmi? Meni ishga taklif qilishdi. Qo'y sen shunaqa ishlaring. Bu nima deganingiz? Men uyda o'tirolmayman-ku. Uyda bir o'zim zerikib ketdim. Zerikdim degan? Sen xursand bo'lsang bo'ldi. Roziman. Arazlovermagan endi. Rozimisiz? Yar bizden ketti. Arzusiga yetti. Qo'y yig'lama yurak. Unga shu edi kerak. Yar bizden ketti. Arzusiga yetti. Qo'y yig'lama yurak. Unga shu edi kerak. Ketti. Arzusiga yetti. Qo'y yig'lama yurak. Unga shu edi kerak. Tishlimi? Kim bu? Rahbarim. Adashib yozgandirdi. Ey, menga qara. To'xtang, qo'lingizni oling. Rahbaring jonim deb yozadimi? Siz noto'g'ri tushundingiz. Oling qo'lingizni. Meni o'ylamasang ham, shu qorningdagi bolani o'ylasang bo'lardi. Qo'lingni tort. Nima? Bola? Bolani senga hech qanaqa aloqasi. Ey! Nima deding? Qo'lingni boshqasiga ko'tar. Mehring sotilib ketdimi? Puldorlarning puliga